Assalomu alaykum aziz vatandosh aka ukalar. Moskva, Toshkent, Peter Toshkent yo'nalishi bo'yicha ketayotgan mana realniy avtobuslarimiz aziz hamyurtlar. Bizada to'ka avtobus, yengil mashina deganlarga ishonmanglar akalar, mana avtobusimizning realniy narxlari 7000 rubldan. Akalar ukalar, обращаться qilinglar. Moskva, Toshkent, Peter Toshkent yo'nalishi bo'yicha ketayotgan mana realniy avtobuslarimiz. Mana akalarimiz bugun keldi. Xudo xolasa bugun yo'lga chiqib ketyapti. Mana Samarqandlik akamiz xudo xolasa yo'lga chiqib ketyapti. Qalay akam, yoqdimi avtobus? Zo'r avtobuslar komfort aka. Gap yo'q, sharoitlar zo'r aka. Yaxshi ketyapsizmi aka? Xudo xolasa endi yo'lga chiqsak yaxshi. Dokumentlar joyida, u yog'i bemalol behijolat. Behijolat akam. Bo'ldi akam. Oq yo'l. Akalar ukalar обращаться qilinglar, nomer telefonlarimizni qo'yib qo'yamiz. Moskva, Peter, Toshkent, Rossiya, O'zbekiston направленияsi bo'yicha ketayotgan real mana avtobuslarimiz. Mana Tohirjon ham chiqib keldi. Xudo xolasa наконец-то mana akalar. Bugun keldinglar, mana bugun konkretно yo'lga chiqib ketdilar. Inshaalloh akalar ukalar обращаться qilinglar, qo'ldan kelgan yordamni qilamiz. Moskva, Peter, Tver mana, Tver shahridan kelgan akalar mana. Avtobus yoqdimi? Конкретный. Sog' bo'linglar akalar, mana rahmat.